Zavod tomonidan yengillik qilish maqsadida suzuvchi yemlarimiz 10 500 so'm, 35 protein. Bemalol solishtirishlar mumkin. Har qanday, Xudo xohlasa, chet el yemlari bilan raqobat qila oladigan darajada yog'sizlik masalasi va o'stirish masalasi bo'yicha, Xudo xohlasa, bemalol chet el yemlari bilan birga bir natijani beradi. Yog'sizlik qilish masalasi bo'yicha особенно bu bo'yicha ishlanilgan. Assalomu alaykum, hurmatli MDG mijozlari. Xudo xohlasa, bu vodiydagi to'rtinchi shoxobchamiz. Nomerlarni mana qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Andijon Ribxoz bosh ofisi, shundoq yonginasida joylashgan, yo'l yuzida. Vodiylik baliqchilar uchun qulaylik qilish maqsadida bemalol kelib xarid qilishlar mumkin. MDG yemlardan tashqari кормушка miz bor, aeratorlarimiz bor, hamma turlaridan mavjud. Eng muhimi, yemlarimiz ham hamma turlaridan bor va hamma razmeri. Start yemlarimiz granula cho'kuvchi 2 3 millimetrli. Ekstruder 35 protein uchli razmerimiz. Grover yirikroq baliqlar uchun, 500 grammdan yuqori baliqlar uchun 400 grammdan даже bersa bo'laveradi. To'rtli razmer. Xo'p, narxlarimiz bo'yicha ekstruderlar, bilasizlar, hozirda O'zbekiston bo'yicha barcha yemlar oshib turgan bir paytda BDK Fitdan sizlarga bir ajoyib yangilik. Xo'p,